Hozirgi kunda onalar va bolalar salomatligiga e'tibor katta bo'lgan bilan birlamchi tibbiyot tizimidagi xatoliklar tufayli kamchilik bo'lyapti-da. Ishni noto'g'ri tashkil qilish sababli. Men shunday deb o'ylayman. Qanday noto'g'ri tashkil qilinyapti? 2009-yilgacha bolalar poliklinikasi, kattalar poliklinikasi alohida edi. Bolalarga pediatr javobgar bo'lgan, a kattalarga terapevtlar javobgar bo'lgan, ayollarga salomatligiga, umuman katta yoshli aholiga va homiladorlar uchun alohida ayollar maslahatxonasi bo'lar edi va u yerda ginekologlar homiladorni yaxshi qarardi-da, bu ularning mutaxassisligi bo'lganligi uchun. Lekin 2009-yilda OAS sistemasi kiritildi. OAS degani umumiy amaliyot shifokori. U ayni paytda 0 yoshdan katta butun aholiga javob beradi. Bitta vrach ham bolalarga qaraydi, ham kattalarga va tor mutaxassislar o'rniga ham ishlaydi. Shuning uchun ham ish hajmi ko'payib ketdi. Bitta vrachga qo'yilgan talab oshib ketdi. Buni orqasidan sifat kamayadi albatta. Qanday sifat kamaygan? Natijalari qanday bo'lgan buni keyin? Natijada masalan, pediatriya alohida bo'lgan vaqtda bolalarga ham e'tibor boshqacha alohida bo'lgan. Ular uchun qilinayotgan ishlar ham ko'proq bo'lganda ko'lami. Ular sog'lomlashtirish uchun, masalan, vitaminizatsiya, masalan, emlash yoki har xil dori vositalar berish, bularni sifati yaxshiroq bo'lgan. Bolaga e'tibor yaxshiroq edi. Hozirgi kunda men kecha avval pediatr bo'lgan vrachlarimiz bilan gaplashib ko'rdim. Ular aytayaptiki, hozirgi kunda ko'proq bolalar, ya'ni pediatriya xizmati oqsayapti, deyapti-da, avvalgidek bo'lgani yo'q. E'tibor kamaydi anchaga. Keyin muammoni yana bitta narsasini aytaman. Hozirgi kunda bizda tibbiyot oliygohlarida fakultetlar avvalgidek qolgan. Bolalar fakulteti va davolash fakulteti. Lekin shu asnoda uni bitirib chiqqan talaba, bakalavr poliklinikaga keladi-da, umumiy amaliyot shifokor bo'lib ishlaydi. U masalan pediatriyani bitirsa, u kattalarni ham ko'rish kerak, yoki terapevt bo'lgan bo'lsa, u bolalarni ko'rish kerak. Bu sizningcha qanday? Sifatni oshiradimi yoki kamaytiradimi? Ya'ni berilayotgan ta'lim keyingi kasbiga to'g'ri kelmaydi, mutaxassisligiga. To'g'ri kelmaydi-da. Umuman olganda hozirgi kungacha aholi OAS vrachi kimligini tushunmayapti-da. Bizni qabulimizga kelgan bemor birinchi navbatda siz pediatrmisiz deb so'raydi ko'pincha. Yoki bo'lmasa siz terapevtmisiz deb so'raydi. Keyin biz unga tushuntiramiz. Yo'q, biz unisini ham qolamiz. Ular hayron bo'ladi. Qanaqasiga deydi. Masalan, chet elda hattoki nevrologiyani o'zi ham kasallikka qarab bo'lingan. Insultlarni qaraydigan nevropatolog insultolog deyiladi. Yoki epilepsiyani davolash uchun отдельно epileptolog bor. Yoki nevrozni davolash uchun nevrolog bor, masalan. A bizda masalan, agar bitta men OAS bo'ladigan bo'lsam, bemorni qaraganimda ham nevrologistki, ham okulist, ham xirurg, ham ginekolog, ham lor vazifasini bajarishim kerak. Lekin siz tasavvur qilishingiz yo'q. Birinchi bosqichda ularni qabul qilib turib, keyin ularni mutaxassisga yuborishingiz mumkinmi? Masalan, pediatrga yoki okulistga? Yo'q, yuborishim mumkin. Vaziyat bunday edi. Avvallari har bir poliklinikada o'zimizni tor mutaxassisimiz bo'lardi. Lekin yangi tizim bo'yicha ular boshqa poliklinikaga o'tkazildi. Biz keyin talab qilib bir ikkitasini qaytib oldik, lekin baribir aholiga qiyin. Aslan ki nevropatolog kerak bo'lsa, u yoqqa boring, bu yoqqa boring. O'zimizda yo'q edi-da, tushunyapsizmi? Bizda o'zimizni poliklinikamizda yo'q. Faqat ular shifokorlari, laboratoriya bor, kunduzgi statsionar bor. Biz harakat qilyapmiz. Lekin baribir masalan men ulgurmayman. Shuncha ishni qilish kerak. Talab juda ham katta. Endi sifat yomonlashsa, bu nimaga olib keladi? Nimada ko'rinadi bu? Ko'rinishi shundaki, birinchi navbatda menimcha homiladorlarga bo'lgan e'tibor ba'zi kamayadi. Chunki men qanchalik bilimli, qizil diplomli terapevt bo'lganim bilan nevrologiyani ham o'qiganman, diplomim bor. OAS uchun alohida bir yil o'qidim, lekin shunday bo'lsa-da, men uchun homilador bu alohida mavzuda, tushunyapsizmi? Lekin men homiladorni ko'rishim kerak, menga yuklangan edi bu vazifa. 5 yil davomida biz ana shu homiladorlar uchun javob berdik, ularni olib bordik, qo'ldan kelgancha.
ginekolog atigi 7 oy davomida 2 marta ko'rardi. Unda ham javobgar bo'lmasdi. Homilador uchun javobgarlik hissi yo'q edi. Menimcha buni orqasidan albatta patologik tug'ruqlar ko'payadi, to'g'rimi? Yoki tuqqandan keyin tug'ruqlar orasini kamayishiga ham olib keladi bu. Lekin O'zbekistonda oxirgi yillarda aynan mana shu tug'ish raqamlariga va ayollarda homilaning ko'p bo'lmasligiga ko'p e'tibor berilyapti degan xabarlar chiqadi. Shunday emasmi? Da, shunday. Bizda bu programma 1994 yildan beri ishlaydi. Bizda poliklinikamizda o'zimizda davlat tomonidan berilgan kontratsepsiya vositalari bor. Biz aholiga shuni taklif qilyapmiz, shuncha yildan beri harakat qilamiz, tushuntiramiz ayollarga. Qanday bo'lish kerak? Mana shu 4 xil kontratsepsiya vositasi bor, shularni taklif qilamiz. Sog'ligiga qarab o'shani qo'llaymiz. U bor bizda. Qilinyapti. Lekin shu asnoda aholining tibbiy madaniyati pastligi sababli gohida eshak bermaydi-da. Masalan, ayolga qancha tushuntirmay. Boshqa sabablari ko'p. Qayerdan ham qo'ymadingiz-da? Erimni o'shim oddiy sabablar bilan ham ayollar ana qilmaydi-da. Doimo rioya qilmaydi shunga. Va albatta sizda ishning ko'lami o'zi ko'pligi ham har biriga to'g'ri tushuntirishga vaqt yetmasa kerak. Yetmaydi. Bir stavka ishlaydigan shifokor 3 soat qabuli bor. 3 soat mahallaga borishimiz kerak. Lekin shu 3 soat davomida tasavvur qiling, ham yangi tug'ilgan chaqaloq, ham emlashga kelgan chaqaloq, ham qariya, ham qandli diabet, gipertoniya kelgan bilan bemor bo'lishi mumkin. Yoki nogiron bo'lishi mumkin, aptekaga borish kerak, uni hujjat to'ldirish kerak. Shunga juda ham ko'p vaqt ketadi. Bitta odam buncha narsani birdaniga sifatli bajarishi bu qiyin masalada. Chunki agar avvalgidek sistema bo'lsa, menimcha xalqqa ham yaxshi bo'ladi, vrachlar o'ziga ham yaxshi bo'ladi. Murojaat qilganmisizlar vrachlar shu borasida Sog'liqni saqlash vazirligiga yoki hukumatga? Qilganmiz, masalan, qanday bo'ladi? Hozir avvalgi o'sha tizim turibdi, lekin avgust oyida alohida ayollar maslahatxonasi ochish qarori chiqdi. O'zimizni poliklinikalarda o'zida ochilyapti. Endi homiladorlarni ginekologlarga topshirdik hozircha. Endi rasmiy statistikani sizdan so'ralmayman, siz hukumat a'zosi emassiz, lekin hozir agar siz baholaydigan bo'lsangiz, mana shu ayollar va bolalar salomatligiga bog'liq vaziyat yaxshi tomonga o'zgarganmi yoki yomon tomongami, qanday baholaysiz? Menda nima desam, yomon tomonga deyishim mumkin, lekin biz harakat qilyapmiz. Prosta bida noto'g'ri ish tashkillashtirilishi noto'g'ri bo'lyapti-da. Bitta shifokor, masalan, sizga bitta misol keltiraman. Maktabda bitta o'qituvchi ham fizika, ham matematika, ham til tarixdan dars bera olmaydi. To'g'rimi? Agar shunday bo'lsa, o'qish saviyasi tushadi, to'g'rimi? Bu yerda ham xuddi shunday bo'lyapti. Men masalan, o'zim tan olib aytaman, 1 yoshgacha bo'lgan bolalar men uchun bu qiyin masala. Ular juda nozik bo'ladi. Ular uchun alohida e'tibor, alohida spetsialist kerak. Mening fikrim shunday. Terapiyani bitirib kelgan, 7 yil davomida mana shuni o'qigan vrach baribir qiynaladi. Lekin har bir inson umri biz uchun qadrlida, sog'lig'i. Juda ham qadrli. Nazarimda mana shu OAS sistemasini o'zgartirish kerak. Birinchi navbatda. Hozir ayollar maslahatxonasini alohida qil, tuz deyishdi-yu, shu asnoda o'shanga alohida kabinetlar ajratish imkoniyati yo'q. Poliklinika kichkina masalan. Biziklar harakat qilyapti, qilmayaptimi, ishlayapmiz. Har bir vrach vijdonim yondashga harakat qiladi. U ham axir nuqida o'zi javobgarligini his qiladi. Albatta, inson hayoti savol ostida bo'lsa ayniqsa. Lekin aytingchi, mana bu yil innovatsion texnologiyalar yili deb e'lon qilingandi O'zbekistonda. Mana shu meditsina sohasida, aynan siz ishlayotgan shifoxonada mana shu borasidagi vaziyat qanday? Qandaydir yangi asbob-uskunalar yoki qandaydir yangi innovatsion g'oyalar tatbiq qilinganmi? Bu narsa o'tgan yil oktyabr oyidan beri qilinyapti. Bizlarga har bir kabinetga kompyuter ajratilgan. Bitta kompyuterda 2 yoki 3 vrach ishlaydi. Так, bitta gigiyena sistema qilingan. Lekin hozircha to'liq foydalanish imkoniyati bo'lmayapti shu narsadan. Chunki masalan, bizlar kompyuterga ham ma'lumot kiritishimiz kerak va qog'ozimiz ham ko'pda. O'sha ikkovini bir vaqtda qilish iloji yo'q.
qog'oz juda ham ko'p, mana shu qog'ozni ham kamaytirish kerak, mana shu ham juda yomon. Yaqinda bitta bemorni gapini aytsam, poliklinikaga borsak, vrachni qarashga vaqt yo'q, faqat qog'oz yozadi. Shuning uchun davolanishga chastnaga boramiz. Mana sizga bitta baho. Siz nima uchun xususiy shifoxonalarga o'tib ketmaysiz ishga? Endi bir harakat qilib ko'rganman. Bir necha yil avval ham davlat ham xususiyda ishlash juda og'irlik qilgan. Chunki chiqib ketganman davlatga. Chunki u vaqtda xususiyda pensiyaga ketmasdi-da, to'lamasdi. A men uchun bu zarur albatta. Ikkinchidan bizlarda aynan bizning shahrimizda xususiyda ham asosan o'zini odamlarni ishga oladi. Maoshingizdan mamnunmisiz? Sizga yetadimi? Yo'q, yo'q, kam maoshim. Maoshim kam. Endi men juda Yevropa mamlakatlari bilan solishtirib ham o'tirmayman. Ya, o'zimizni pulda aytsam, 1,400,000 atrofida maosh olaman. Endi bizada ishlamalar ko'p, taxminan shu atrofda maosh olaman. Hozirgi kunda kontrakt to'laganim sababli ancha kam keladi qo'limga. Kontrakt ham to'layman qizim uchun. Endi nima desam, olgan oyligim bir haftaga yo yetmaydi, yo yetadi, yo yetmaydi-da. Ikki marta magazinga borib kelsam, tamom. Hali uyimizda hamma ishlaydi, shunda ham nima qilaman, bilmadim. Xo'jayin, bolalar, kontrakt oshgan 3,100,000. Bu to'g'rida hech kim bilmadim. Kim qayer, qanday o'yladi, byudjet xodimlari qanday qilib to'lashi mumkin kontraktni. Biznes qilishga imkoniyatimiz yo'q. Shahar joyda. Ish ko'lami juda ham katta. Yana bizni bo'ynimizga mahalla bilan ishlash qo'yilgan. Endi buni tasavvur qilishni o'zi qiyin. Aholiga salomatligini o'rgatishimiz kerak, sog'lom turmush tarzini. Lekin shakllanib bo'lgan odamga qanday qilib buni o'rgatish mumkin? Endi vrach bo'lib men kasal davolaymi yo uyma yurib ularga kasallik to'g'risida gapirib beraymi? Endi chunki biz uyxonadanga boramiz-ku. Bu yerda kim yashashini bilmaymiz. Kim biladi, o'da o'ta yuqumli kasalligi bordir. Yoki bironta jinoyatchi bordi, to'g'rimi? Yoki narkomandir. Chunki men o'ylayman, OASH vrachlari, OASH sistemasidagi mediklarni himoyasi kuchliroq bo'lishi kerak. Bizlar bilmaymiz qayerga borayotganimizni. Bizni chaqirishadi, bemor uyiga. Masalan, tez yordam chaqirganda uni yonida medsestrasi bor, uni yonida sanitarkasi bor, qo'lida chemodani bor, dori-darmon bilan. Ammo hech narsasi shunday bormi? Chunki men ambulator vrach. Mening qo'limda hech qanaqa dori-darmon bo'lmaydi. Yonimda epidemiyotchilar bo'lmaydi, bir o'zim boraman. Bunda risk ko'payadi-da, Xudoga shukr, hozircha hech narsa bo'lgani yo'q. Endi shunaqa voqealar ham bo'lgan. Siz ularni hammasini ham tanimaysiz. Endi ko'p yil ishlaganki, ko'pchiligini taniyman, ular ham meni taniydi. Lekin yangilar ham ko'p, shahar bo'lgandan keyin aholi migratsiyasi katta bizlarda. A tanimayman, u yerda bizda kontingent juda ham har xil. Juda ham umuman jamiyatda qanaqa kontingent odam bo'lsa, mahallada shular bor. Endi jinoyatchilar ham bor, narkomanlar ham bor. Boshqacha yo'lni topish kerak-da, ko'proq axborot vositalaridan foydalanish kerak deb o'ylayman. Biz ham mahallalarda ana o'tkazamiz leksiyalar. Lekin doim o'sha odamlar keladi. Uyda ishsiz o'tirgan pensionerlar. Har safar shularga aytib beramiz, va bundan qanaqa foyda bo'lishi mumkin? Asosiy yoshlar yo ishda yo o'qishda bo'lishadi. Bilish kerak bo'lgan odamlar.